O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi UNESCO'ning O'zbekistondagi vakolatxonasi bilan hamkorlikda ilm-fan, texnologiyalar va innovatsiyalar sohasidagi milliy siyosat loyihasi bo'yicha seminar o'tkazdi. Hozir shu haqda. So'nggi yillarda mamlakatimizda ilm-fan, texnologiyalar va innovatsiyalar ilmiy faoliyatini har tomonlama qo'llab-quvvatlash va natijadorligini oshirish bo'yicha aniq maqsadga yo'naltirilgan chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, Innovatsion rivojlanish vazirligi UNESCO va Islom taraqqiyot banki bilan hamkorlikda ilm-fan va innovatsiyalar yo'nalishida qator loyihalarni amalga oshirmoqda. Milliy siyosat loyihasining asosiy maqsadi 2030-yilgacha ilm-fan, texnologiyalar va innovatsiyalar sohasidagi maqsadlarga erishish, shu jumladan COVID-19 pandemiyasi inqirozidan so'ng mamlakatni muvaffaqiyatli tiklash va ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishning inklyuziv, adolatli va barqaror shart-sharoitlarini yaxshilash uchun ilm-fan, texnologiyalar va innovatsiyalar sohasidan foydalanish bo'yicha siyosiy asosni mustahkamlash hisoblanadi. UNESCO tashkiloti va Islom taraqqiyoti banki bilan hamkorlikda O'zbekistonda ilm-fan, texnika va innovatsiya sohasida yangi siyosatni ishlab chiqish tashabbusi oldi surildi va o'sha loyiha doirasida Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi ilmiy texnik axborot markazi tomonidan ushbu loyihani amalga oshirish ishlari boshlandi. Ushbu loyiha 2020-yildan boshlandi, ya'ni bunga 200dan ortiq ilmiy tashkilotlar, ta'lim muassasalari va tegishli vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda so'rovnomalar o'tkazildi va o'sha so'rovnomalar asosida ulardan ma'lumotlar to'plandi va UNESCO'ning xalqaro eksperti Shirin Yilchin va tegishli xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlikda ilm, fan, texnika va innovatsiya siyosatining loyihasi ishlab chiqildi. Seminar davomida ishtirokchilar tomonidan mazkur milliy siyosat metodologiyasi muhokama qilindi. Tadbir so'ngida davlat organlari va tashkilotlari, ilmiy jamoatchilik vakillari, xususiy sektor, xalqaro va mintaqaviy tashkilotlarning vakillari milliy siyosat loyihasi bo'yicha o'z taklif-mulohazalarini bildirdilar.